Assalomu alaykum aziz muxlis. Rossiya harbiylari Ukrainada jiddiy muammoga duch keldi. Ukrainada urush uzoq davom etadigan bosqichga kirdi va ehtimol bu yil oxirigacha tugamaydi. Bu haqida Britaniya harbiy razvedkasi rahbari Jim BMS'ga bergan intervyusida aytib o'tdi. Uning so'zlariga ko'ra, Rossiya harbiylari Ukrainada bir vaqtning o'zida bir nechta jiddiy muammolarga duch kelishgan. Ular orasida ruslarning past sifatli qo'mondonligi, nazorati va moddiy texnik ta'minoti sanalgan va bu omillar ko'p jihatdan Ukrainadagi armiyasining muvaffaqiyatsizligi. Agar tanangizda gijja bo'ladigan bo'lsa, me'da qurtlari, ya'ni ikki odamida butkul qolishlarda mana shu narsa siropi, tabletka, kapsulasi bo'ladi. Zalga chiqmoqchi bo'lgan akalarimizga sof savdoda aksiya davom etadi. 1,5 ming rubldan generlarimiz boshlanadi. Proteinlangan aksiyalarimiz bor. Uyda simiraman dedigan akalarimizga samimona 900 rubldan o'tib ketdi. Soqol soch qo'ymoqchi bo'lgan akalarimizga ma'lum bir rollar bilan olinglar, aksiyani bombasini qilib beramiz. Uyda ozmoqchi bo'lgan opalarimiz, akalarimiz bo'lishi mumkin. Fazor bilan Varshavli baba, Panterali 10-15 kg bir oy davomida ozdiradi. 2000 rubldan boshlanadi aksiya. Agar bizdan 10 tadan ko'p olsangiz mahsulotni bundan da arzon qilib beramiz. Butun Rossiya, O'zbekiston bo'yicha dastakalarimiz bor. Video past nomer bo'ladi. Ya olib kelgani qo'shimcha qilgan. Razvedka rahbarining so'zlariga ko'ra, Rossiya armiyasining harakatlariga taktik darajadagi siyosiy aralashuv salbiy ta'sir ko'rsatgan. Bundan tashqari, ta'kidlanishicha, Rossiya Federatsiyasi siyosatchilari va harbiylari o'rtasida ishonch yo'q. Uning so'zlariga ko'ra, Ukrainaning qarshilik kuchi va G'arbning birligi ham barcha taxminlarga o'tib tushgan.